Original va soxta narsalarni ajratishni eng oson yo'llari: asal, uni likopchaga qo'ying, biroz suv qo'shing va yengil silkiting. Agar uyalar shakli paydo bo'lsa, asal haqiqiy. Agar to'lqinlar ketsa, soxta bo'ladi. O'simlik yog'i, uni idishga qo'ying, bir bo'lak sarimsoq soling va 5 daqiqa kuting. Agar sarimsoq yashil tusga kirsa, bu sizga oziq-ovqat emas, texnik yog' berilganini anglatadi. Guruch, bir hovuchini qog'oz sochiqqa ezib ko'ring. Yog'li dog'lar chiqsa, guruch usti vosk bilan qoplangan. Sariyog', bir bo'lagini issiq suvga soling. Haqiqiy sariyog' darhol eriydi. Margarin esa bo'lak-bo'lak bo'lib qoladi. Sut, biroz dengiz suv o'tlaridan qo'shing. Agar ko'karib ketsa, ximikatlar bor. Sof sut esa oq holda qoladi. Apelsin sharbati, ustidan qog'oz sochiq bilan o'tkazing. Agar rangi oqarib ketsa, tarkibida bo'yoq bor. Kojinli oyoq kiyimlar, ustini namlang. Tabiiy teri qorayadi. Soxtasi esa o'zgarmay qoladi. Siz bu usullardan qaysi birini bilasiz? Video foydali bo'lgan bo'lsa, sahifamizga obuna bo'ling va har kuni shunday ma'lumotlarga ega bo'lib boring.